Assalomu alaykum. Kunning eng muhim va eng sara sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida FIFA reytingi e'lon qilindi. O'zbekiston bir pog'ona pastladi. FIFA rasmiy sayti 10-fevral holatiga ko'ra reytingni e'lon qildi. Unda O'zbekiston terma jamoasi 85-o'rinda qayd etildi. Qayd etish joiz, Srechko Katanis qo'l ostidagi jamoa 2021-yilning 23-dekabrda e'lon qilingan reytingda 84-o'rinda edi. FIFA talqinida top 10 talik. 1-o'rinda Belgiya, 2-o'rinda Braziliya, 3-o'rinda Fransiya. Qatar chempionati Al-Sayliya Al-Rayyan bilan murosa ko'chasini tanladi. Hamdamovdan golli uzatma. Qatar Yulduzlar Ligasi 18-turda Al-Sayliya o'z uyida Al-Rayyanni mehmon qildi. 1-1 hisobida yakunlangan uchrashuvda hamyurtimiz Dostonbek Hamdamov o'z hisobiga bitta golli uzatmani yozdirib qo'ydi. Jose Mourinho Inter bilan o'yindan keyin Roma o'yinchilariga: "Birortang ham erkak emassanlar." Roma Italiya Kubogi chorak finalida Interga 2-0 hisobida imkoniyatni boy berib qo'ydi. Ushbu mag'lubiyatdan so'ng jamoa bosh murabbiyi Jose Mourinho kiyim almashtirish xonasida barcha futbolchilarga qattiq tanbih bergan. Kiyim almashtirish xonasida shifokorlar, o'yinchilar va jamoaning boshqa ishchilari ham bo'lgan. O'yinning birinchi 10 daqiqasida qo'pol qilib aytganda ishtoningizni bejab qo'ydingiz. Barchangiz istisnolarsiz buning sababini bilmoqchiman. Oxirgi 2 yilda katta jamoalarga qarshi nega bu qadar kichkina jamoa bo'lib qolganingizni ham bilmoqchiman. Agar biz kichkina bo'lsak, hakamlar bizga istagan ishini qiladi. Inter katta jamoa, lekin sizlar o'ynash uchun ishtiyoq topish o'rniga o'tirib qo'ydingiz. Erkak uchun eng yomon narsa bu qo'rqoqlik va shaxsiyatning zaifligi. Birortang ham erkak emassizlar. Bu esa eng yomoni, deydi Jose Mourinho. Ushbu so'zlar kiyim almashtirish xonasidagi insonlarning biridan yozib olinib, Futbol Italia nashrida e'lon qilindi. Sizcha azizlar, Mourinho'ning fikrlariga qo'shilasizmi? Izohlarda yozib qoldiring. Qadrli do'stlar, hozirda Inter sharafini himoya qilayotgan ushbu suratdagi futbolchini topishga harakat qilib ko'ring. Vallahovich Realga taklif qilingan, ammo rad javob olingan. Madridning Real klubi Juventus hujumchisi Dushan Vallahovichni u Fiorentinada o'ynagani paytida qo'lga kiritishi mumkin edi. Manbaning xabar berishicha, Fiorentina klubi prezidenti Rocco Camissoning shaxsan o'zi Realga serbiyalik forvardni xarid qilish bo'yicha murojaat qilgan, ammo qirollik klubi taklifni rad etgan. Eslatib o'tamiz, Juventus yanvardagi transfer oynasida 70+10 million evroga Vallahovichni sotib olgandi. Pochettino: Neymar Realga qarshi o'ynaydi. Murabbiy braziliyalik forvard Yevropa Chempionlar Ligasi o'yiniga qadar tiklanish mumkinligini aytdi. Hisob kitoblarimizga ko'ra, Neymar Realga qarshi maydonga tushadi. Barcha katta futbolchilar bu kabi o'yinlarda maydonga tushishni istashadi. Neymar bunday katta o'yinlarga jarohatlar bilan yetib kelishi nimaligini yaxshi biladi. U kerakli o'yinga bor energiyasini jamlash va maydonga tushishni uddalash uchun yetarli darajada yetuk o'yinchi. Buning uchun barcha sharoit yetarli, deydi Mauricio Pochettino. Chelsea Kepa borasidagi takliflarga tayyor. Chelsea 27 yoshli darvozabon Kepa Arrizabalaga bo'yicha takliflarni qabul qiladi. Eduard Mendy o'z mamlakat terma jamoasida Afrika Millatlar Kubogi doirasida harakat qildi va ispan o'zini bu vaqtda yomon ko'rsatmadi, ammo klub shunday qaror chiqardi. Kepa joriy mavsum Chelsea tarkibida 13 ta o'yinda maydonga tushib, o'z darvozasidan 8 ta to'p olib chiqdi. Posponning London klubi bilan tuzgan shartnomasi 2025-yilning 30-iyuniga qadar mo'ljallangan. FIFA Buxorodan transfer taqiqini olib tashladi. Avvalroq FIFA nizolarini hal etish palatasi Buxoro futbol klubi va klubning sobiq futbolchisi Turkmanistonlik Rahat Japarov o'rtasidagi nizoli vaziyat yuzasidan qaror chiqarib, klubga futbolchi oldidagi belgilangan qarzdorlikni to'lash vazifasini yuklagandi. Lekin mazkur qaror ijrosi ta'minlanmagani bois FIFA yanvar oyida Buxoro futbol klubi uchun transfer taqiqini yo'lga qo'ygandi. Kecha Buxoro ushbu futbolchi oldidagi qarzdorlikni to'liq bartaraf etdi va ishni yopish yuzasidan FIFAga murojaat yubordi. FIFA bugundan e'tiboran mazkur ishni yopdi va Buxorodan transfer taqiqini olib tashladi. Ayni paytda Buxoro shuningdek o'tgan mavsum klubda faoliyat olib borgan tojikistonlik futbolchi va murabbiylari bilan bog'liq nizoli vaziyatni bartaraf etish ustida ish olib bormoqda. Ma'lumot uchun, hozirda transfer taqiqi mavjud jamoalarimiz 2-tani tashkil etmoqda: Andijon va Nassaf klublari. Bizda hozircha shular, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling.